Assalomu alaykum, vatandoshlar. Mana Sankt Peterburg, Moskva, Moskva, Sankt Peterburg. Aka ukalar, ketadigan aka ukalarimiz bo'lsa, связь ga chiqaverasizlar. Nomerlarni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Xudo xohlasa, Moskvadan adresdan olib, Sankt Peterburgga adresdan olib boramiz. Yo'l kiralarimiz 5000 rubldan, aka ukalar. Sankt Peterburgdan Moskvaga, aka ukalar, adresdan adresga. Mashinalarimiz komfort. 4 kishilik mashina. Ketadigan aka ukalarimiz связь ga chiqaverasizlar. Mana Kia Rio, Hyundai Solaris, naryoqda Volkswagen Polo, Cobalt, hamma mashinadan bor, aka ukalar. Gruppamiz katta. Har kuni reyslarimiz bor. U yoqdan ham, bu yoqdan ham bo'laveradi. Telefon qilaverasizlar. Nomerlar ekranlarga qo'yamiz, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Mana bugun 8 aprelga 819 mashinamizga 2 dona odam kam. Moskvadan Sankt Peterburgga. Aka ukalar, tanlovda adashmanglar. Nomerlarni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.